be Kırgızistan'da kuzusu, Kırgızistan'da kuzusu duradı. Kırgızistan'da kuzusuna minen bir abokoy tozalarından. Əsillərdən, tikə dümbələrdən də gəkələrimiz üçün. Şuna qacaylar gəmi yetib gəlik. Assalamu aleyküm, assalamu aleyküm. Sardar Blogger kanalı abunəçiləri və bizdə müntəzəm güzəti var çəkə ölkələr. Qoy işqozları, çorva işqozları, mənə şündəyik. Bərrə qozu, qoy çıxar işqozları. Əsil Qırğızistan qozu işqozları. Əkələr bugün həftə günü gə yəkşəmbə, ləkin sərdə etibarların gə düşəmbə, yəni həftənin ilk günü də. Etibarların ki, havala bula digən videosu da şəbər muhtəmiz. Sardar, sən yenə qeydəsən, bu qozu kimdən? Həli ki, 500 baş qozu duydu təşub ola. Üşəkünün videosu da 500. Ənəşib ola dəmmi ki, digən əkələrimiz üçün. Bugün biz videolarımızın Əməngən olayatı Toraqoran tümənə. Saray qışlağı. Yol boyu məhəlləsi. Şavandan. Rıvacdın əkəmiz qoyub vermələrdə. Əkə, assalamu aleyküm. Kərçəmək, keyfiyyətlər. Yenə əsasiz. Keyfiyyət zor. Əkə, yigit gəpir etdi. Gəpirə cavabı mənə yürədi. Neçdə bugün gə? Bugün gə, hop, 60-da ətrafıda. 60 boş? Talasdan gəgən. Talas? Hə, Bişkek deməz, talasdan gəgən. Qırğızistan talas qozu səkələr Bişkekməz. Yəni, başqa məhz. Əli, halal, halalın bəsə köçə deyirdikən də, dəngəl gəbdi gəpirgən məqul əkələr. Uşakini esinizdə bolsa, ləbi salal gə Sərdar bək bir partiyası inşallah şəmbə küngə yetikirədə deyil gəl. Özü cümə günü video qıldık məkə? Cümə günü video qılınqan. Sərdar bək inşallah əsi əli gə 2,5 milyonlu pəsi dəqiqədən uşak küngə yığılışdırışı olsun. Nəsib olsa uşak küngə həmə gə yetkizilədə. Deyən insan, mənə ləbz xal oldu, əkələ, ləbzdən çıxılar. Xarab durun, yəni etkidəm, qodafolsa irtəgə, irtəgəm, yəni video çıxıram. Yenə buladı irtəgə? İrtəgə yenə buladı. Bundan kətlərə variantları geliyə. İnşallah, inşallah. Əkələ, mənə, yemənə yigit ləbz. Əkələ, yigit kişi gəpirədi, hələ etədi yox. Yigit qasam içməkdir. Yigitdir sözü qasam. Sarıqdan boğmaq çıma. Kəştəngindən boğmaq. Öy, əkələr, hər birdən türüdən boğmaq. Oyla oturmayın. Kəmdim mə, suyəqli variantıdan. Hop, əkə, birinci pərtəyəmiz gə neçdə? 25 dənə. 25 dənə. Yaş oylə gə? Yaş oylə gə, 5 oylə. 5 oylə, yebişdə. Yebişdə, yebişdə, bir həttə gərəntə verilədi. Bəymal ol. Oyla oturma. O, gəli, bəzi bir vaxtda gəp eytilərdi. Məsələn, esimizdə bolədi, bu meydir. Tət orası gəp. Hər bitə gəp. Hələ eytədi, bir əyib pərverdi gördü gən. Əkələr, insan var ki, hata qıladı. Hop, əkə, boyları xəncə çıxadı buladı. Ölçələm. Ənəşi gəp. Əkələr, çünki adamda sərəqəs getsən gəncəydi. Ölçələdi tamam. Ölçə nədir? Mən əkələr, mücümən nərsə gə heç kim işəməkdir. Küçümən nərsə, ispotlanməkən nərsə gəs, minəm işəmək mən də əkələr. Tərs-tərs üçləyorun əkələr. Qanim, onu qoydu qaran, oy, canvar. Mən əkələr, tülə yəpti əkələr, tülə yəpti, bu mı? Pul rəsot qılıb cünnü aldıra mən deməyisiz. Onu qaran, ayaqcan qozu da əkələr, onu qaran, ayaqcan qozu mənə, 73 cm. Əkələr, ayaqcan qozu da. Əli, nəsə oladır? Körünməz qozusu yeməkər Qırğızistandakı Əli, boyu, metrə yaxşı çıxarıdı. Oyaq qozusu, mən qorən? 75. Modi yəpti. Modi yəpti, əkələr. Oyağı kəltə, kültə qoymaz, əkələr. Cavabımın, öy! De, kelib, ruvaçdın. Anı Qırğız mı desən, nəmə o deyisiz? Sıfatı bu lan. Gərəntiyəsi mi nə? Qaratırım. Mən şi, en gitti, mən şi, bu tək Bunu ölçə pətəlik. Tək, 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 canı var. Hac canı var. 72 kəm? Ənəşi bir dana kiskinəsi var. Ənəşi bir dana. Ondan başqa 70 pəsdə yox. Ondan başqası yox. 70-dən pəs əş, bitirdən təşqəli, bolsa cəydə qoladı. Cəydə qoladı. Məşəydəmi? Məşəydə. Aha, şeydə qoladı. Oylanmı? Ha, o kötər getərdim, şeydəsi. Şeydəmi? Kim kötər getərdi? Həkə, canın, sağ olsun. Qaran, bunu 75, 73, başqa qımaylıq. 72 alışsın bu oyunu. 70? Hatırcam, həkədə. Bonus. Oyla oturmayın. Bəyəməl ol, onu metrləb, qarıçləb. Həli, ilgəri həkədər, qopa olasa, eytin, deməni. İlgəri kətələrimiz,
Şahsen özümü başım ötkendi. Aka bozorga tushib ketishi yaptı. Akalar belimni qarishlab tushib ketardi. Özümüz tushmasak to'g'risiga. Menga aka qarichlab olishardi shimni yoki o'shanga o'xshash shortik yoki boshqa holatda kiyim olib chiqib berishsa ya tepamizni ya pastimizni qarichlab tushib ketardi. Aka to'g'ri gapdi. Ochiq gap. Buni haqiqat tan olish kerak. Hech kim bir o'zicha aligi yoki akalar hammamizni oddiy tariximiz bor. Hech qanaqa bir boshqa emas. Shuning uchun aka xotirjam, o'ylab o'tirmang. Bu qarichdan metrlab, yo litrlab, yo kilolab sotilmaydi. Bemalol kelib, lakasini tashlayasiz, ko'rib olishadi. Buni narxi ochiq narxi. Qoqqa bahosi qancha? Narxi optim bir joyga olishadigan bo'lsa, Sardarbek, yengilga beramiz. Tars. Bugungi videoyimizda xudo xolosa narxni yengil qo'yamiz. Nimaga desam, sotsam, sotmasam, kelaveradi bizga. Pul chiqarish kerak, kelaveradi. Shuni hisobiga yengil qo'yaylik, yengil chiqaraylik. Bu 25 tasini bir joyga olishadigan bo'lsa 2 million 300 mingdan qilib beramiz. 2 million 300 mingdan. 300 ming so'mdan bir joyga bo'lsa beramiz. Hozir o'y chuqur o'yga tomib qoldingiz-da. Yo'q, nimaga? Chuqur o'y, yo'q. Deya qaradingiz-da men. Mo'jal, odamni bunday miyasida xomcho to'ladi-da. Masalan, men ham deb o'ylab qarasam, sen nima o'ylayapsan? Nima siqilyapsan deydi-da. Aka, siz ham siz siqilmayotgan, siz ichingizda foydani qancha hisoblayin ekan deb o'ylayapsiz. Joningiz sog' bo'lsa, aka. Ey, mana yengil oladi dedingizmi? Bunda eshitganda odamning quloqiga yengil narx eshitilsin. Ha, yengil bo'ladi. Qancha? Bollar joyi. Dengelga dengel. Jazma olaman uka. Nechta dedingiz? 25 tasini bir joyga bitta o'zim tortaman uka. Sardar vahima qilyapsan, mashq qo'yma. U vahima qilaveradi. Men meradan naqdan berasan desa, qanchadan berasiz? Dengelga gapiring. Sardarbek, 23 dan zo'rnar. Ey, o'tta zo'rnar. Lekin aka, mo'g'ringda bu tirijon. Bu tirijon. Bu insonni qo'ldan yaratib qo'yish kelmaydi. Bu olis bahona aytirish kerak akalar, lekin aka, mo'g'ring, buni olib borib boqqan insan ham 5-4 so'm naplansin. Bo'ldi, baraka topsin, 50 mingdan kam. Voy, aka, sizmi? Siz aka tilla. Menga qarang, optim bir joyga bo'lsa, ha deb turing. 2 million 200 mingdan berasin. Samarqandgacha bes puladi. 2 million 200 ming so'mdan Samarqandgacha bes puladi. 2 million 200 ming so'mdan bunaqa mana o'zingiz ko'rib turibsiz, qo'ydi sortini ham boshqasini ham. Oddiy bir misol menga qarang. Hashaki jaydar qo'zlar ham 2 million ustida bo'lyapti. Oddiy hashaki jaydar bo'lgan. Ha, buni zoti bor, qoni bor. Yo'q, quloqini qarang. Shapaloqday, shapaloqday akalar. O'ylab o'tirmang, mana quloqni qarang. Mana quloqda akalar nima deyapti? Mana hali mutpilimdagi demboy ham damini olganda buni oldida. Mana qarang. Qojjani quloq. Yuzda aka oppoqda. Mana shu savolga hech kim javob topa olmagan. Nimaga Qirg'izistonda qo'yi bilan buzov shvetini tumshug'i bilan quloqi oppoq bo'ladi. Hech kim topa olmaganda shu savol edi. Ey, mo'g'irang, ular siqilgandan qorib ketgan. Mo'g'irang, bitta gapiraman. Tortishni aytish kerak yo. Telefon qiladi 2 million 200 mingdan tanlab olsa ham. Yo'q. Rivojni aka. Mart oling. Mart oling. Mart bo'lib qo'yapti o'zi. Menga qarang, 2 million 200 mingdan zo'rnoq. Tanlab olish qani deb turing. 100 ming deganini 140 teng. 50 ming so'm bo'lsin bo'ldi. Mayli 2 million 250 mingdan tanlab olishaversin. O'zingiz tanlab bersangiz-chi. O'zim tanlab beradigan bo'lsam 21 dan tanlab beraman. Hali kichkin to'yimizni qanchaga berasiz? O'sha kichkin to'yda hozir 21 ga beraman. Mana o'sha kichkin to'y deganimizda hozir qat bor-ku. Mana. Qatta. Qat go'zal jana. Mart oling. 2 million 100 mingga beraman. Eng kichik ichida. Mart oling. Bo'ldi, 2 million so'mga beraman. Barakasini ber, sorchak. Voy! Dastavka ichida. Dastavka 5 puladi. Xotirjam. Biz narx o'ylab o'tirmang, aka. Dastavka 5 puladi. Voy! Qo'chqormish qilib. Qo'chqor. Hammasi. Ya, joningiz sog' bo'lsa, barakasini bersak, aka. Mana aka, sizga qo'lingizda tayyor imkoniyat. Shoshilaring. Bu birinchi patrot, birinchi partiya. Bundan keyingi ikkinchi partiya. Ketdik. Bundan ketingisiga katta rahbariyatlar. Ketdik. Akalar, ikkinchi partiyalarimizga ko'proq juni olingan variantini olaman degan akalarimiz uchun juni olingan variantlar. Soni 42 dona. 42 bosh. Hammasi qo'chqor. Ha, yo'q, hammasi qo'chqor emas. 3ta pichmasi bor. Pichmasi ham bor. Pichmasi ham. Ana aka, kimdir hali aytadi, gulish qilib olsa, kimdir gulni oladi degan akalar. Kim atirgul shaydosi, kimga yo'q, kimga yoqarlar oladi deydi-ya. Kimgadir axta kerak bo'lsa, mana axtasi bor aka. Bor narsani bor deydilar. 3ta axtasi bor. Bemalol kelib, ko'rib olib ketishingiz mumkin.
Hop 40 hektarning ichidan demak 39 boshi qo'chqa. Qo'chqa. Bir kam 40 ta. Bir kam 40 ta qo'chqa. Bir kam dunyo akalar. Mana. Man jonivar. Ichida sarig'i deysin. Voy, sarig' qarang, ey. Yomon baliqqa o'xshab semirib ketgan ekan, ey, belli, ey. Oldi keti bir xil. Man jonivar, ana shu chittaga kvadrat qo'y ekan shu qo'y. Mashalloh. Hop, yosh oyliklari qanaqa buni? Yosh oyliklari bularniki 6 oylik plus, 7 oylik. 6 oylik plus, 7 oylik atrofi. Mo'sht 6 oylik plus minusdir. Endi aniq tug'ilganda aka tepasida buni chiroq yoqib turmaganmiz deydi-yu. Ana shunday holatda aka, biz ham ko'rmaganmiz. Biz ham shu siz ko'rib turganda, aday qo'pol qo'yayotganda endi ko'rib turibmiz. Tepasiga kelib bir qator ko'rib oling, bizning maqsadlar ham xolis. Agar kelishga imkoniyatingiz bo'lmasa, telefon qilib ma'lumotlar beriladi bemalol. Dumbani qarang, jonivar. Agar kam dumba oyoqchan qo'zita, oyoqcha, haqiqiy oyoq, boychan qo'z, oyoq qo'li o'zon deydi-yu, ana shunaqa holatda. Hop, aka 42 tasini bo'ylari qanchadan chiqadi? Bo'ylarni o'lchaveramiz. Sirras o'lchaveraverik aka. Tas-tas-tas ushlab o'lchaveraverik. Qarang, bismillah. Makkam ushlab. Oyoqni baquvvatligini qarang, ey. Yo'g'on ekan oyog'i. 75. 75. Aytdim aka, arzimagan qo'ying ham 75 chiqib qoldi, ko'ryapsizmi? To'g'ri. Hay jonivar. Voy, xudo xolasa aka, bu qo'zilig'ida 75, xudo xolasa ekitishki bu yelkani qarang, yelki ham. O'ta baqiyotda jonivar. Mashalloh. 73. Hay jonivar, to'shdi qarang, ey. Ushlavering aka, ushlavering. Tas-tas-tas ushlab tashlavering. Bismillah. To'shdi qarang, ey. Hay jonivar. 75 plus 77. Hay jonivar. Hop. Nima deysiz? 70 plusda beraveraman. Vey, qanaqa yedi aka? 70 plussangiz odamlar metrga pichib olyapti-da, endi qimmat. Undan 75 plus minusding? Bo'ldi, 75 plus minus. Hali mayda hali qilmaylik. Hop, bo'pti. 70 plussangiz ham farqi yo'q, metrlab sotilmaydi-yu. Gapiring buni narxini aka. Bu narxi belgilaydi, bu nima ulug'i, foyda qilsa hali yetadimi, nima uchun aqli yetgan inson oladi-da buni to'g'risiga. Gapiring buni. Maydalamang. Optim bir joyga bo'lsa 2350 mingdan beramiz. Voy, ruvajni aka, mo'g'arang. Siz men akalar ochiq gapirishim kerak aka. Bozorga chiqqansiz, mendan yaxshi bilasiz aka. Bunday kiyim kecha bozorga ham, guruch bozorga ham qayg'i bo'lsa borsangiz, birinchi o'rinda sifatli guruch qidirasiz-da. To'g'rimi aka? Mardona gapiray. Sifatli guruch. Bunday sifatli guruchni 2-3 ta yerda bor ekan deysiz-da, met kelasiz, ha? Qaysi biri arzon bo'lsa, ashinni oladimi? Yo, mardona ta avvalo riz. Lekin odamni aylanishga majbur qilma. Olsin 23 ta olsin mana. Voy, aka. 50 ming bitta qo'yga o'tsangiz, maydalamay gapiravering aka. Sardarbek o'zingiz ko'rib turibsiz, qo'ydi. Narx quloy qo'yilyapti, Sardarbek. Yo, rahmat aka, quloy zo'r. Aytayapman, bu tirik jonli inson qo'limdan yaratilgan deydi, tillo baholasi. Puli bo'shashga qo'yilyapti o'zi. Narx quloy 2300 ming so'mdan qayda beradi, 2300 mingdan chiqadi bermaydi Sardarbek. 2300 mingdan talla olsa ham. Mana mana. Mana mana aytgan. Bo'ldi 2300 mingdan talab ham olish o'rtsin. Barakasini bersin, ochiq gapirsin. Keyin olishdan ham o'tiring, olsin, hammasini bir joyga olishsa 2250 mingdan qilib beraman. 22 yarimdan. 22 yarimdan shu paytda ham o'tdim, hammasini bir joyga olsa 22 yarimdan qilib beraman. Samarqandgacha emas. Xorazmgacha dastlabki 5 platni qilib beraman. Voy! Xorazmgacha tildan chiqqan joy. 30 ta qo'chqorni oladi. Yo'q, hammasini bir joyga olinglar. Mart oling. Hammasini bir joyga olinglar. 2 million 250 000 so'mdan Xorazmgacha dastlabkasini qilib beraman. Rojnaka. Ha. Ushga pichmayan olar qancha? Yo, optim hammasini bir joyga olinglar, Sardarbek. Pichmasan tanlab olar qancha? Tushunmadim. Pichma, axta qo'ydi, tanlab oladi. Qancha? Ushtasini, ha, axtani o'zini. Axta qo'chqargan nisbatan arzonroq yuradi, lekin sergo'shroq variant oladi. Dengelga bu halol pok. Halolini yosa dengel gapirib yegin degan aka. Dengelga dengel aka. Axta qo'chqarga nisbatan arzonroq yuradi. Axtani qanchaga berasiz? 3 ta axtasi bor deyapsiz. Hop, 3 ta axtasi bor. Gapiring mana. 3 ta axtasini 2 milliondan beraman. Barakasini bersin, orcha gap so'zi kerak. Xotirjam telefon qola qolish kerak. Mana 2 million so'mdan 3 ta axtasi. Mana akalar,
To'g'ri, ko'pchilik aytadi, uydi buydi, aka ochiq gapirish kerakda, haqiqat achiq deyiladi. Ko'pchilik, masalan, qo'chqor bo'lmasdan hali davlat davo akalar, ashni go'shtni davo deyilganda, masalan, axtani davlatlarni ko'tarmaydi. Qariyalarimiz uchun ras aytadigan ona, ashni boqib akalar mazza qiling mana. Mana axta so'rag'onlarga imkoniyat, imkoniyat. Hali ba'zi bir axtalar hozir katta ochiq gap, qo'zini axtasi kam bo'ladi. Katta qo'yda axtasi ko'p bo'ladi. Qo'zni axtasi kam bo'ladi. Qidirilgan akalarimiz uchun masalan 3 million, 2.5 million, 2 million 400 ming, 2 million 2 million, xo'p, 3 million 200 mingga axta olib, ya'ni to'g'risiga ehson qilarman yoki boshqa qilarman yoki akalarimiz, tog'alarimiz uchun mana bu 2 million so'mdan mana o'zingiz boqib, inshaalloh nima alinga yetsangiz bo'laveradi. Bemalol, to'g'rimi aka? Mana imkon. Mana imkon. Bu to'g'ri, qo'chqor odamga, oladigan odamga kerak bo'lmasligi mumkin. Lekin o'sha katta insonlarga pensiyani yig'ib turgan insonlarga rasa agar axta qo'chqorga nisbatan zo'r semiradi. Semiz bo'ladi. Ochiq gapirish kerak. Telefon qoliqqach ko'rib, tanlavon 2.300 mingdan. Voy, Samarqandgacha emas dastavka. Xorazmgacha dastavka bor. O'ylab o'tirmang. Optim hammasini bir joyga olganga, aytib qo'yilas yana video davomida. Optim bir joyga olsa 2.250 ming so'mdan Xorazmgacha bepul. A bitta ektaga Vodiy bo'ylab 5 platni mayli Toshkentga ham 5 platni qilib beramiz. Qarab turing. 5 ta, kami 5 ta olasan. Samarqandga ham 5 plat. Yetkizib olib beraverasiz. Uylarga yetkizib olib beraverasiz. Yaqqa akasini bersin mana hammatga. Telefon qilishga shoshiling. Bu 2-chi platelarimiz. Bundan keyinga tugadi degan jetga. Tugadi. Tugadi. Endi qolganini xudoxolsa nasib bo'lsa ertaga tushadi. Voy, men qo'yda sotib qo'yib, ikki yerga bo'lib berib qo'yib, qo'y tugab qoldi degan muammo qilib yurmang endi. Voy, 7 mingga yana kelyapti, 7 ming. Yana yetib keladi. Bu syomkamiz chiqadi, yangi partiya keladi aka. Telefon qilishga shoshiling.